Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Biz bugun Begom Daroshka hamda Villa trenajyor narxlarini qisqacha tanishtiramiz. Hozirgi manzilimiz Andijon viloyatida Shahrixon tumani yangi vokzal ichidagi Shoh texnika savdo markazi. Bu yerda mana barcha turdagi maishiy texnik jihozlarni naqd pulga hamda 12 oylik muddatga xarid qilishingiz mumkin. Faqat muddatli to'lovga xarid shartlari Shahrixon tumani hamda Bo'z tumani davlat ichida ishlovchi pensioner insonlarga muddatli to'lovga berilgan, qolgan insonlarga naqd pulga savdo qilishadi. Demak, narxlarini birinma-ketin tanishtirib boramiz. Birinchidagi Begom Daroshkamiz mana anchagina katta. Mana bunday holatda. Xo'p, endi buni narxiga keladigan bo'lsak, bunda mana bunday funksiyalari bor. Monitorlari narxi mana ko'ryapsizlar 9 million 490 ming so'm. Bu naqd pulga narxi. Yugurish yo'lakchasi 140 kilogacha vazn ko'taradi. 12 oylik muddatli to'lovga 1 million 75 ming so'mdan to'g'ri keladi. Mana bu Begom Daroshkamiz. Navbatdagisi. Ikkalasi ham Sprinter firmasiga tegishli ekan. Mana bu holatda. Mana buni ham o'ziga yarasha funksiyalari, kolonkalarigacha bor ekan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 7 million 475 ming so'm. Xo'p, endi 12 oyga 847 ming so'mdan to'g'ri kelar ekan. Ko'rasizlar. Yana navbatdagisi, deyarli bir xil. Mana bunisi. Mana buni ham kolonkalari, o'ziga yarasha funksiyalari bor. Bunimizning narxi 7 million 340 ming so'm, 12 oyga 831 ming so'mdan to'g'ri keladi. Endi navbatdagisiga kelsak, mana bunday holatda nisbatan kichkinaroq. Bunimizning narxi 6 million 830 ming so'm, 12 oyga 774 ming so'mdan to'g'ri keladi. Ana endi navbatdagi Begom Daroshkamiz. Ko'rinishlari mana bunday. Narxlari 6 million 620 ming so'm, 12 oyga 750 ming so'mdan to'g'ri keladi. Navbatdagisi bu ham mana nisbatan kichkinaroq bunga qaraganda. Hop. Mana tablolari. Xo'p, narxi 6 million 180 ming so'm, 12 oyga 700 ming so'mdan to'g'ri keladi. Xo'p. Endi velo trenajyor, velo chang'ilarimiz bor. Mana velo chang'iga kelsak, ko'rinishi mana bunday. Albatta qulay. Xo'p, mana narxlariga kelsak, 4 million 315 ming so'm. Ko'rinishi shunday. Xo'p, 12 oyga 489 ming so'mdan to'g'ri keladi. Endi velo trenajyorimiz mana bunday ko'rinishda. Bunimizning narxi 4 million 25 ming so'm, 12 oyga 457 mingdan to'g'ri keladi. Velo chang'imizga keldik. Albatta, mana bu kichikroq velo chang'imiz. Hop, narxi 3 million 380 ming so'm, 12 oyga 383 ming so'mdan to'g'ri keladi. Va oxirgisi, velo trenajyorimiz eng kichkinasi. Yonlaridan ko'rsatamiz. Mana bunday holatda. Bunimizning narxi 2 million 450 ming so'm, 12 oyga 277 ming 600 so'mdan to'g'ri keladi. Eslatib qo'yamiz, bu yerda barcha turdagi maishiy texnik jihozlarni naqd pulga hamda 12 oylik muddatli to'lovga xarid qilsangiz bo'ladi. Aytaylik, konditsioner, televizor, kolonka, mana pilisos, kir mashina, kompyuter, xolodilnik hammasi bor. Eng muhimi tilla buyumlari ham bor mana bu yerda. Anon zavodi bilan hamkorlikda barcha turdagi tilla buyumlarini ham muddatli to'lovga xarid qilsangiz bo'ladi. Qanaqadir savol bo'lsa, ekrandagi raqamlarga murojaat qilish orqali
batafsil ma'lumotga ega bo'lishinglar mumkin. Demak, e'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Doimo salomat bo'ling.